Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bormisiz, omonmisiz? Yana bir munavvar tong barcha-barchamizga xayrli va muborak bo'lsin. Assalomu alaykum azizlar, nafaqat tong, qishning ilk kuni 1-dekabr, juma yon barchamizga muborak va xayrli bo'lsin. Jonli efir, jonli tasvir, jonli muloqot. Assalom O'zbekiston dasturi yana xonadoningizda mehmonmiz. Boshlangan yangi kun omadga, baxtga, quvonchga, rejalar amalga oshishiga boy va mos va xos tarzda kelsin deb yaxshi niyat qilamiz erta tongdan azizlar. Azizlar, biz barchamiz shu yaqin bir soat ichida sizning kayfiyatingizni a'lo darajaga ko'tarish uchun bel bog'lab turibmiz. O'ylaymizki, yaqin bir soat ichida bizdan yiroqlashmaysiz va Telegram manzilimizga o'zingizni, biz haqimizdagi fikr va mulohazalaringizni, tabriklaringizni albatta yuborasiz. Demak, mana shunday kayfiyatda biz dastur taqdimotiga kirishamiz. Boshladik. Aloxon, kelinglar, endi bugungi dastur qisqacha anonsi bilan yurtdoshlarimizni tanishtirib o'tsak. Mayli. Xo'p, demak, odatga ko'ra avval badan tarbiya mashqlari, undan keyin ob-havo ma'lumotlari oldinda sizni kutib turibdi. Va albatta taqvimni ham varaqlab o'tamiz. Shu bilan birgalikda bugun 1-dekabr xalqaro AIDSga qarshi kurashish kuni. Bugungi sana tarixi va yurtimizda olib borilayotgan ishlar xususida studiyamizga taklif etilgan mutaxassisdan ma'lumotlar olamiz. Shu bilan birgalikda Fanlar Akademiyasi olimlari O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobining navbatdagi nashrini tayyorlashmoqda ekan. Jarayonlar bilan mobil reportajimiz orqali tanishamiz bugun. Qolaversa, bugun dasturimizda xalqaro va respublika miqyosida o'tkazilgan ko'rik tanlovlarining sovrindorlari Devora Quvanishbayeva hamda Azada Qarlibayeva hamda ularning ustozi Sog'lom avlod uchun ordeni sohibasi Injigul Saburova studiyamizda mehmon bo'lishadi. Oldinda go'zal ijrolar va ajoyib suhbat sizni kutib turibdi. Azizlar, o'tkazib yubormang. Shu yaqin bir soat ichida oldimizda qoling. Bizning yonimizda ekanligingizni his qilib turibmiz. Sizning muhabbatingizni, albatta taftingizni va Oybek aka. Erta tongdan nimani birinchi o'rinda qilish kerak? Badan tarbiya mashqlarini qilish kerak, chunki u erta tongdan insonni qonni tez aylanishiga va kayfiyati yuqori bo'lishiga sababchi bo'lar ekan. Derazani lang ochib deya olmaymiz, lekin birozgina ochib toza havoni xonangizga olib kirasiz va shu bilan birgalikda biz bilan birga badan tarbiya mashqlarini o'tkazib olasiz. Unda marhamat. Boshladik. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi badan tarbiyamiz mashqlari oyoq bo'g'inlari mustahkamlovchi mashqlardan iborat. Agar tayyor bo'lsak, unda boshladik. Oyoqlarimiz kengligida, qo'llarimiz belda. Boshladik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqimizga o'tamiz. Buni yon tomonga qarab bajarsak yaxshi bo'ladi. Qo'limiz orqada va oldinga egilamiz. Boshladik. 1 2 3 4 1 2 3 4 Juda ham yaxshi. Endi esa keyingi mashqimizga o'tamiz. Keyingi mashqimiz qo'llarimiz belda va oldinga qadam bosamiz. O'shanda qo'llarimiz yonga ko'tariladi. Tayyor bo'lsak, unda boshladik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqimiz oyoqlarimizni oldinga qarab bosamiz, qo'llarimiz yonda bo'ladi. Agar tayyor bo'lsak, unda boshladik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Endi esa xuddi shu mashqni tezroq bajarishga harakat qilamiz. Qani, ketdik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
judayam yaxshi. Endi esa xuddi shu mashqimizni yon tomonga bajaramiz. Tayyor bo'lsak unda boshladik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqimizga o'tamiz. Oyoqlarimizni kengroq ochamiz va qo'llarimiz bilan oldinga egilamiz. Tayyor bo'lsak unda boshladik. 1 2 3 4 1 2 3 4 Mashqlarimiz mana shulardan iborat edi. Endi esa har doimgidek nafas tutuvchi mashqlarimizni bajaramiz. Tayyor bo'lsak unda ketdik. Nafas chuqur olamiz va chiqaramiz. 1 2 1 2 1 2 1 2 Mashqlarimiz tugadi. Bugungi mashqlar mana shulardan iborat edi. Sport bilan shug'ullaning hamda sog'lom bo'ling. Erta tongdan azizlar uyqudan uyg'ongandan keyin 200 ml, ya'ni 1 stakan toza suv ichish insonning salomatligi uchun juda foydali degan edi o'tgan dasturda Aloxon. Lekin eng muhimi oddiy va sovuq suv emas, balki qaynatilgan iliq suv ichish kerak. Sababi ana shundagina organizmingizdagi kerakli toksinlar va shlaklar tushib ketadi. Hoy, mana badan tarbiyani bajargandan keyin ham bu yanada samara beradi. Mana badan tarbiyani birgalikda bajarib oldik, ana endi biroz aql mashqiga ham navbat bersak zo'r bo'lardi. To'g'ri aytasiz. Tushunishim bo'lsa, televiktorinaga navbat bermoqchisiz. Unda keling savolni o'qib eshittirsak. Demak, savol aziz muxlislar, o'qib eshittiramiz. Javoblarni variantini sizga taqdim etamiz va dastur so'ngiga qadar bizga to'g'ri javobni yo'llashingiz kerak bo'ladi. Marhamat. Savol. 2 soat taqib yuradigan kasb egalari kimlar? Aha. Javob tariqasida berilgan variantlar: quruvchilar, mashinistlar, futbol hakamlari, soatsozlar. Demak, savolni qaytaramiz azizlar. 2 soat taqib yuradigan kasb egalari, shunday kasb egalari borki, ular 1 soat emas, 2 soat taqib yurishadi. Xo'sh, ular kimlar? Quruvchilar, mashinistlar, futbol hakamlari, soatsozlar va yana soatsozlar. Demak, mana shu 4 variant ichidan eng to'g'risini bizga yo'llaysiz, biz esa uni dastur davomida javoblarni o'qib eshittiramiz. O'ylashim bo'yicha Zukko tomoshabinlarimiz allaqachon topishgan, lekin ungacha keling ob-havo ma'lumotlari bilan tanishib o'tsak. Xo'p, bo'ladi. Marhamat, bugungi ob-havo ma'lumotlari. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida bugun havo harorati 8-13 daraja iliq bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida bugun 1-dekabr kuni havo harorati 12-17 daraja bo'ladi. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarida esa bugun havo harorati 10-15 daraja iliq bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Bulutlar orasidan quyosh vaqti-vaqti bilan chiqib turadi. Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlarida bugun 1-dekabr kuni havo harorati 14-19 daraja iliq bo'lar ekan. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida esa bugun havo harorati 10-15 daraja iliq bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun 1-dekabr kuni havo harorati 13-15 daraja iliq bo'lar ekan. Azizlar, qo'rqmang, bu yili qishni iliq keladi deyishyapti, lekin shunga qaramasdan qishni sog'ingan insonlar ham bor, yoki aksincha qishni yoqtirmaydigan insonlar ham bo'ladi. Har qanday vaziyatda, har qanday havo haroratida kayfiyatingiz a'lo bo'lishini tilab qolamiz. Agar siz qishni sovuq desangiz, men sizga bir ma'lumot o'rinda
ma'lumot berib o'tmoqchiman. Qarang, qish faslidagi eng past harorat ko'rsatkichlari 2013-yil 8-dekabrda Antarktidada qayd etilgan. O'shanda Antarktidada izlanish olib borayotgan Yapon meteostansiya harorat ko'rsatkichi 91.2, ya'ni minus darajani ko'rsatgan ekan. Shunday ekan azizlar, bizdagi qish fasli o'ylaymanki, eng mo'tadil va insonga kayfiyat bag'ishlovchi fasllardan biri hisoblanadi. Shunday ekan, qishni unga qanday qarashimizga bog'liq. Nimaga qanday boqsak, u bizga shunday javob qaytaradi. Shunday ekan, kulib, yaxshi kayfiyat bilan, yaxshi o'y-fikrlar bilan qarasak, yanada a'lo bo'ladi kayfiyatimiz. To'g'ri aytasiz, Oybek, yana bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Qish faslida tug'ilgan insonlar kamida 100 yoshga kirib, ularning ichida esa sportning barcha turi bo'yicha chempionlar chiqqan ekan. Demak, qishda tug'ilganlar, biz sizlarni chin yurakdan katta aql ijodiy jamoamiz nomidan tabriklaymiz. Demak, sizda mana shunday tabriklar bo'lsa, bizning Telegram manzilimizga SMS tarzida yo'llang, biz esa dastur davomida o'qib eshittiramiz va aynan bugun 1-dekabr bilan bog'liq bo'lgan taqvim ma'lumotlarini ham birgalikda ko'rib o'tamiz. Marhamat. Xalqaro demokratik xotin-qizlar federatsiyasi kuni 1945-yil 1-dekabrda Parijda Xalqaro xotin-qizlar kongressi tashkil etilgan. U millati, irqi, diniy va siyosiy qarashlardan qat'iy nazar ayollarni birlashtirgan xalqaro demokratik ayollar tashkiloti hisoblanadi. 1-dekabr Butunjahon OIDSga qarshi kurash kuni. Ushbu sana Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti qarori va Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh assambleyasining 1998-yilgi sessiyasida qabul qilingan. Haykaltarosh Anna Maria Tisso 1761-yil 1-dekabrda Strasburgda nemis oilasida tug'ilgan. Anna Mariyada mum haykaltaroshlik namunalarini yaratish qobiliyati erta namoyon bo'lgan. Kinorejissyor Woody Allen 1935-yil 1-dekabrda Nyu-Yorkda tug'ilgan. 4 karra Oscar sovrindori Woody Allen ko'plab xalqaro kinofestivallar g'olibi ham hisoblanadi. Aktrisa Sitora Olimjonova 1992-yil 1-dekabrda Farg'ona shahrida ziyolilar oilasida tug'ilgan. 2010-yilda Sen ketma o'zbek dramasida bosh rolni ijro etib, muxlislar e'tiborga tushgan. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, studiyamizga ilk mehmonlarimiz tashrif buyurishdi. Ya'ni bugungi 1-dekabr xalqaro OIDSga qarshi kurashish kuni munosabati bilan studiyamizga soha mutaxassislarini taklif etganmiz. Kutib oling, Respublika OIDSga qarshi kurashish markazi xodimlari Xulkaroy Ashur va hamda Farruh Hamraevlar. Mana ular, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Kelinglar, tong xayrli bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Kayfiyatlar. Marhamat. Studiyamizga xush kelibsizlar. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Marhamat, sizni tomoshabinlarimizga salomlashib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kun xayrli bo'lsin. Endi bugun mavzuni qarangki, endi biroz quloqqa yoqimsiz eshitilishi mumkin. Lekin aynan bu hozir jamiyatda, butun dunyo bo'yicha global muammolardan biri hisoblanadi. Aynan OIDS kasalligi. Bugun aynan 1-dekabr OIDSga qarshi kurash kuni bo'lganligi uchun bu haqida teletomoshabinlarimizga, yurtdoshlarimizga kengroq tushuncha berib o'tishimiz kerak. OIDS o'zi qanday kasallik va u qanday yo'llar bilan yuqadi, uni xavflilik darajasi, uni yuqtirgan insonlar status oladimi, u jamiyatda qanday qiladi? Yani baribir savollar ko'pda, keling shunga birin ketillikda javob topishga harakat qilamiz. OIDS o'zi qanday kasallik? Demak, OIV infeksiyasi deymiz va OIDS degan tushuncha bor. OIV infeksiyasi bu odamning immunitet tanqisligi virusi.
keltirib chiqaradigan kasallik hisoblanadi. Nomidan ma'lumki, virus organizmga tushganda inson organizmida chuqur immun tanqislik holatini keltirib chiqaradi. Va yillar davomida ushbu infeksiya bilan yashash natijasida organizmda immunitet tanqisligi kuzatiladi. Bu yuqumli, surunkali kasallik hisoblanadi, faqat odamlarda uchraydi va odamdan odamga yuqishi mumkin. Kasallikni yuqtirib olmaslik bugungi kunda asosan odamlarning o'zlariga bog'liq jihatlari qolgan, ya'ni agar odob-axloq qoidalariga rioya qilishsa, sog'lom turmush tarziga rioya qilishsa va o'z salomatliklariga bee'tibor bo'lishmasa, kasallikdan himoyalanish bugungi kunda muammo emas. Tushunarli. Qarang, kasallikka chalinishni oldini olish bo'yicha yurtimizda olib borilayotgan chora-tadbirlar. Demak, global muammo deb yuqorida o'z aytib o'tib ketdingiz, shu borada yurtimizda ham bu infeksiya tarqalishiga bir muhim ko'z bilan qaraladi. Yurtimizda juda katta chora-tadbirlar amalga oshirilib keladi. Shu yilgacha, xususan so'nggi yillarda 2023-yil yanvar oyida muhtaram prezidentimizda 14-inchi sonli qarorlar bilan tasdiqlangan kelajakdagi 5 yilga mo'ljallangan chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan. Ushbu chora-tadbirlar rejasi bilan 2030-yilga borib, UIV infeksiyasiga batamon barham berish vazifasi topshirilgan. Nima deymiz? Profilaktik va epidemiyaga qarshi chora-tadbirlar muntazam ravishda amalga oshirib keliladi. Bu borada nafaqat UIVga qarshi kurash markazi, balki boshqa qator soha, vazirlik va idoralar mas'ullari tomonidan ushbu infeksiyaga qarshi kurashish muntazam ravishda olib kelinmoqda. Bir savolim bor. Hozirgi kunda juda ham ko'plab opa-singillarimiz, ayollarimiz go'zallik salonlariga borishadi, o'zlariga imkon qadar aro berishga harakat qilishadi. Lekin ana mana shu vaziyatda ham gigiyena qoidalariga amal qilib, o'zining shaxsiy maxsus aytaylik asbob-uskunalari bo'lishi kerak. Shu haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Go'zallik nimalarga borgandan keyin manikur, pedikur degan nimalar bo'ladi. O'shanda xizmat turlari bo'ladi. Xizmat turlarini iloji boricha o'zlarini shaxsiy asbob-uskunalarini olib borganlar ma'qulroq. Chunki o'sha manikur qilayotgan davrda tirnoq tagi shikastlanishi mumkin. Shikastlangandan keyin qon qoldiqlari qolishi mumkin. Chunki hozirgi paytda lekin go'zallik salonlarimizda ham ko'pincha sterilizatsiya uskunalari bor. Uskunalarga qo'yishadi, lekin shunday bo'lsa ham o'zlarini ehtiyot qilish maqsadida shu o'zlarini o'zi meditsinada gigiyena qoidalarga rioya qilgan holatda o'zini shaxsiy asbob-uskunalari bo'lishi kerak. Shu jihatdan o'zlariniki bo'lsa juda ham yaxshi bo'lardi, chunki yuqish yo'llarini kamaytirgan bo'lardik. Tushunarli. Mana OIV va OITSning dastlabki belgilari o'zi qanday bo'ladi? Endi OIV infeksiyasi organizmga kirgandan keyin bu immunitetga ta'sir qilib turuvchi virus. Immunitetga ta'sir qilib qilguncha bo'lgan davr borda, u yashirin davr deyiladi. Yashirin davri bo'lishi mumkin 1 oydan 5-10 yilgacha o'rin davom etishi mumkin. Shu sababli bemorlarda hech qanaqa klinik belgilar ko'rinmaydi. Qachonki ular qon topshirishadi, masalan, jarrohlik amaliyotini o'tkazayotgan paytda yoki bo'lmasam nikohlanish paytida yoki bo'lmasam ishga kirish, migratsiyaga ketish vaqtlarida shu infeksiyaga topshirishganda UIV infeksiyasi chiqib qoladi. Bir xilgi paytlarda shu immun sistemasini bu virus batamom buzgandan keyin unda klinik belgilar chiqishni boshlaydi, paydo bo'lishni boshlaydi. Bu bo'lishi mumkin behollik, shamollash alomatlari,
uzoq vaqt kechur chizilishi yoki bo'lmasam tana haroratining bir oydan ortiq ko'tarilishi, ichki tib qolish holatlari 15 kundan ortiq, tana vaznining kamayib ketishi, og'izlarda stomatitlarni paydo bo'lishi, badanlarda yara chaqalarni paydo bo'lishi, undan tashqari og'izlarda kandidozlar deymiz, tillar, mana halqumlar oqarib ketishib qolishlari, uchuqlar chiqish, shunaqa holatlar bilan shifoxonalarga yotqiziladi. Shifoxonalarda shu infeksiyaga ko'rsatma asosida qon olgan vaqtimizda OIV infeksiyasi aniqlanadi. O'zi mana qarang, dünyada OIV infeksiyasiga qarshi vaksina yaratish jarayonlari boshlangan ekan. Bu haqda ham ma'lumotimiz bormi? Qanday kechyapti jarayonlar? Demak, o'zi virus kashf qilganiga ko'p bo'lmagan. Virus 20-asr oxirlarida 1981-yilda kashf etilgan, aniqlangan. Shu aniqlangan vaqtdan boshlab bugungi kungacha dunyo olimlari tomonidan ushbu infeksiyaga qarshi vaksina ixtiro qilish muntazam ravishda har doim ilmiy izlanish olib boriladi. Lekin men afsuski bugungi kungacha hali OIV infeksiyasini immunoprofilaktika qiluvchi vaksina hali kashf etilmagan. Lekin umid qilamizki, mana zamon rivojlanyapti, tibbiyot rivojlanyapti, shu borada yaqin kunlarda yoki yaqin yillarda vaksinalar olimlar tomonidan kashf qilinsa ajab emas. Bir yana bir savolim bor. Ta'kidlab o'tish joiz deb o'ylayman. Hozirgi kunda juda ham ko'plab yoshlar oila qurishdan oldin imkon qadar doktorga bormasdan tezroq ishni bitirishga harakat qilishadi. Ya'ni bu narsa kerak emas, muhim emas deyishadi. Bu narsa qanchalik muhim oila qurishdan oldin balki boshqacha bir aytaylik intizomiy nuqtai nazardan o'tish shartligini belgilab beradigan qanaqadir qonun qoidalarni kuchaytirish kerakdir balki. Albatta, umuman nikohlanuvchilar nikohdan oldin tibbiy ko'rikdan o'tishadi va tibbiy ko'rik tarkibida OIV infeksiyasiga tibbiy ko'rikdan o'tish ham majburiy tarzda belgilab qo'yilgan. Bu bo'yicha qonun hujjatlar, O'zbekiston Respublikasi qonuni hamda Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori mavjud. Shunday bo'lsa ham bu so'nggi yillarda anchagina insonlarimizda tibbiy madaniyat oshgan, o'zlariga bu narsa muhimligini anchagina tushunib qolishgan. Bu juda ham muhim ahamiyatga ega. Siz aytayotgan holatlar bizda kuzatilib turadi. Ya'ni tibbiy ko'rikdan qochish yoki oila qurgandan keyin, nikohdan keyin shar'iy nikoh bilan o'tib, qonuniy nikohdan o'tmasdan oila qurgandan keyin tibbiy ko'rikka borish holatlari bo'lib turadi. Bu holatlarda o'zlaridagi afsus, nadomat, ya'ni nikohlanuvchilardan birortasida OIV infeksiyasi mavjud bo'ladigan bo'lsa, to'ydan keyingi afsus nadomatni juda ko'p ko'rganmiz. Shuning uchun yurtdoshlarimizga bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Tibbiy ko'rik ayniqsa OIV infeksiyasiga nisbatan tibbiy ko'rik bu juda ham muhim ahamiyat hisoblanadi, chunki yuqorida hamkasbim ta'kidlab o'tdilar, kasallikni 10 yilgacha hech qanaqa belgi bermasligi mumkin. Shuning uchun o'zlarini sog'lom deb hisoblashadi va menda hech qanaqa kasallik yo'q deb hisoblab noto'g'ri bir xayolga borishadi. Shuning uchun aytib o'tib ketmoqchi edimki, nikoh qurishdan oldin, oila qurishdan oldin avvalambor o'z sog'liqlariga, qolaversa bo'lajak turmush o'rtoqlari salomatligiga bee'tibor bo'lishmasa, kelajakda turmushlari ham, oilalari ham bir chiroyli va mustahkam bo'ladi. Yana bir savolim bor, Oybek, ruxsat bersangiz, agar kasallangan ona bo'lsa, qornidagi farzandiga o'tadimi? Hozirgi paytda bizda mana shu homiladorlik bo'ldimi, poliklinika ginekologlari nazoratga olishadi. Nazoratga olgandan keyin bizda 14 haftaligida o'sha OIV infeksiyasiga olib bo'lgan bo'lishlari kerak. 14 haftaligida agar OIV infeksiyasi aniqlangan bo'lsa onada, bu onaga biz antiretrovirusni terapiyani boshlaymiz. Bizda o'zi hamma OIV infeksiyali bemorlarni
tasdiqlandi mi OIV infeksiyasi? Biz darro dispanser nazoratiga olib turib, maxsus retrovirusga qarshi preparatlarni tavsiya etamiz. Shu munosabat bilan shu homilador ayolga ham 14 haftalikdan umrini oxirigacha antiretrovirusli preparatlarni tavsiya etamizda va ularni har 6 oyda immun sistemasini, virus yuklamasini, jigar, buyrak faoliyatlarini va tor mutaxassislarni ko'rigidan o'tkazib turamiz. Va 38-39 haftasida bularga tushuntirib boramiz kesir kesish yo'lini amaliyotni o'tkazish uchun. Undan amaliyot o'tkazishdan oldin shu 36-37 haftasida virus nagruzkaga olamiz. Virus nagruzkasi qanday? Bu tug'ish jarayonida qanday holatda buni immun sistemasi va virus yuklamasi. 38 haftasida kesir kesish yo'lini qilib turib, olib bolaga ham o'sha maxsus retrovirusga qarshi siroplarni profilaktika maqsadida beramiz. Oygacha. Keyin o'sha tug'ilgan bolani ham nazoratga olib, agar u homiladorlikda tug'yotgan vaqtda yoki bo'lmasam virus nagruzkasi yuqori bo'lgan paytda o'sha tug'ilgandan keyin 8-48 soatda ichida PCR usulida, ya'ni o'sha onadan o'tdimi, o'sha virusning DNKlari shu bolaning qonida bormi yo yo'qmi degan maqsadda qon olamiz. Undan keyin 1,5 oyligida yana shu tahlil o'tkazamiz, 3 oyligida tahlil o'tkazamiz. Ularda agar manfiy natija aniqlansa, ularda 18 oyligida, ya'ni IFA usulida immunni o'sha shu antitellarga nisbatan antigenlar hosil bo'ldimi degan maqsadda IFA usulida tekshirib turib, ularda manfiy natija bo'ladigan bo'lsa, biz uchotdan chiqaramiz. Homilador ayol ichib ketaveradi. Rahmat, bugungi suhbat uchun o'ylaymizki, savollarimizga javob topdik. Erta tongdan qimmatli vaqtingizni ayamasdan studiyamizga kelganingiz uchun rahmat deymiz. Erta tongdan ijobiy va ijodiy kayfiyat sizlarga doim hamroh bo'lsin. Biz esa dasturni lavha bilan davom ettiramiz. O'zbekiston ilmiy sinov va sifat nazorati markazi davlat muassasasi tomonidan o'tkazilgan seminarga to'xtalamiz. Konditsionerlarni energiya samaradorligi loyihasi muhokama etilgan tadbirdan muxbirimiz lavha tayyorlagan. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Kuni kecha O'zbekiston ilmiy sinov va sifat nazorati markazi davlat muassasasi hamda Koreya Respublikasi kompaniyasi tomonidan energiya samaradorlik tizimini rivojlantirish, texnik jihatdan tartibga solish, muvofiqlikni baholash sohalarida xalqaro tajriba mavzusida qo'shma seminar bo'lib o'tdi. Seminardan asosiy kutilgan maqsad Koreya Respublikasida energiya tejamkor texnologiyalarni muvofiqligini baholash, sertifikatlashtirish tizimi bilan tanishish. Shu jumladan ushbu jarayonlarni, ushbu tizimni O'zbekistonda ham joriy etish masalasida ko'proq fikr almashiladi. Seminar doirasida yana bir muhim bir jarayon amalga oshiriladi. Bu KSL kompaniyasi bilan Ustest davlat muassasasi o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolanadi. Memorandumga muvofiq mana shu ikkita korxona o'rtasida mutaxassislarimizni malakasini oshirish, mana shu laboratoriyalar o'rtasida solishtiruv sinovlarini amalga oshirish, solishtiruv sinov natijalarida ularni bir-biri bilan taqqoslash, sinov bayonnomalarini laboratoriya tomonidan berilgan sinov bayonnomalarini o'zaro tan olish masalasi memorandumda ko'zda tutilgan. 2022 yil 5-dekabr kuni Seul shahrida Koreya Respublikasining texnologiya va standartlar bo'yicha agentligi va texnik jihatdan tartibga solish agentligi o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolangandi. Ushbu memorandumga muvofiq O'zbekiston ilmiy sinov va sifat nazorati markazi davlat muassasasi tomonidan Janubiy Koreyaning 2.3 million dollarlik grant mablag'lari hisobiga O'zbekiston Respublikasida konditsionerlarning energiya samaradorligini baholash sinov laboratoriyasini tashkil etish loyihasi amalga oshirilmoqda. Ushbu loyiha doirasida Ustest davlat muassasasi qoshida konditsioner mahsulotlarining energiya samaradorligini baholash laboratoriyasi tashkil etiladi. Mazkur laboratoriyani tashkil etish natijasida energiya sarfi yuqori bo'lgan
konditsioner mahsulotlarini muomalaga chiqarish oldi olinadi. Bu bilan energiya sarfini qisqartirish imkoniyatiga erishiladi. Loyihani ishga tushirish natijasida o'zimizda ishlab chiqariladigan mahsulotlarning sifatini oshirish, raqobat bardoshligini ta'minlash choralari ko'riladi hamda import kirib keladigan mahsulotlarni to'liq baholash imkoniyati yaratiladi. Ustest davlat muassasasi tashabbusi bilan tashkil etilgan seminarning kun tartibidan energiya samaradorlikni nazorat qilish va boshqarish tizimi, xalqaro talablar asosida energiya samaradorlikni baholash bo'yicha texnik reglamentni ishlab chiqish va ularni amaliyotga joriy etish masalalari, eksportyorlar uchun yaratilgan qulayliklar va imkoniyatlar o'rin olgan. Tushunarli. Azizlar, dasturimiz davom etadi. 1-dekabr haftaning esa juma kuni qishning ilk kuni. Kelayanda yana bir bor bittadan savolimni sizlarga eslatib o'tsam. Ikkita soat taqib yuradigan kasb egalari kimlar? Quruvchilar, mashinistlar, futbol hakamlari yoki soatsozlar? Sizda agar to'g'ri javob bo'lsa, demak, Telegram manzili orqali bizga to'g'ri javobni yo'llang. Savolni yana bir marta qaytarib o'tamiz. Ikkita soat taqib yuradigan kasb egalari kimlar? Quruvchilar, mashinistlar, futbol hakamlari va soat sozlar. Demak, to'g'ri javobni topdingiz va bizga yo'llaysiz degan umiddamiz. Oybek aka, endi siz navbatni keling, lavhaga bersak. Kuni kecha Fanlar akademiyasi botanika institutida O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobining navbatdagi nashrini tayyorlash mavzusida seminar tashkil etilibdi. Marhamat, muxbirimiz mana shu joyda bo'lib, bizga ajoyib lavha tayyorlaganlar. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi botanika instituti bilan hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobining yangi nashrini tayyorlash maqsadida navbatdagi seminar trening tashkil etildi. Seminar davomida yangi nashrdagi Qizil kitobga hayvonot va o'simlik olami turlarini kiritish bo'yicha taklif va tavsiyalar o'rtaga tashlandi. Hamda Qizil kitobning yangi nashrini chop etish va undagi o'zgartirishlar mutaxassislar tomonidan tahlil qilindi. Hozirgi kungacha O'zbekiston Respublikasida Qizil kitobda 5 ta nashr chop etilgan. Bu nashrlarda ko'pgina o'simlik turlari yo'qolib borayotgan kamyob o'simlik turlari kiritilgan. Yangi Qizil kitobda o'zining ahamiyatli tomoni nimada? Yangi Qizil kitob xalqaro formatlarga asoslangan holda turlarni hozirgi kunda zamonaviy holati yo'qolib ketayotgan turlarni o'rganishga qaratilgan zamonaviy xaritalar bilan asoslangan yangi turdagi Qizil kitob hisoblanadi. Bu borada dunyoning yetakchi mamlakatlarida ham ko'pgina analoglar mavjud. Shularni inobatga olgan holda biz tadqiqotlarni olib bormoqdamiz. Oldingi nashrlarda 84 yildan to hozirgacha 4 ta tom chiqqan bo'lsa, bu nashrning ulardan farqi xalqaro standartlarga mosligi. Har bir o'simlik ustida mustaqil xarakterga ega bo'lgan ilmiy tadqiqot ishlarini olib borayotganligini ta'kidlanadi. Yana shuni qo'shimcha qilmoqchimanki, hozirgi kunda institutimizda aynan bizning laboratoriya, O'zbekiston florasi laboratoriyasi olimlari O'zbekiston indiyenlarini ro'yxatdan shakllantirilgan, ular o'sha 300 dan ortiq tur bo'lsa, shunday namunalar borki, u turlarni faqatgina bir dona gerbariysi bilan tasdiqlangan. Ular ustida ham yana mustaqil xarakterga ega ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish ko'zga tutilgan. Tabiiy xilma-xillikni asrash dastlab uni chuqur bilishdan boshlanadi. Shunday ekan, respublikamizda hamda O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan o'simlik va hayvon turlarini asrash har bir vatandoshimizning burchidir. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Yuqori kayfiyat hamrohingiz bo'lsin deymiz va eslatib o'taylik, bugun 1-dekabr sanasi Qoraqalpoq tili kuni sifatida ham keng nishonlanadi. Azizlar, bugun studiyamizga ham Qoraqalpoq yurtdoshlarimizni taklif etganmiz. Tanishing suhbatdoshlarimiz, xalqaro va respublika miqyosida o'tkazilgan ko'rik tanlovlar sovrindorlari Devora Quvanishbayeva, Azada Qarlibayeva hamda ularning ustozi Qoraqalpog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, sog'lom avlod uchun ordeni sohibasi Injigul Saburova. Mana ular, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Yaxshi keldingizmi? Tong xayrli bo'lsin. Marhamat, yurtdoshlarimiz bilan salomlashib olishingiz mumkin. Eng oldin assalomu alaykum. Hurmatli tong sahardan uyanib, biz yerda ko'rib o'tiraman. Tomoshabinlarimiz, eng oldin menimcha aytib o'tilgandek, bugun 1-dekabr qism mavsumining 1-chi kuni hamda bizning Qoraqalpog'iston Jo'xori Kengesi tomonidan qabul etilgan 1900
89 yılı, birinci dekabr günü Qaraqalpaq tiline memleketlik til atağı berildi. Neki aradan 34 yıl ötken eken, osu bayram münasebeti menen biz barlıq vatandaşlarımızdı şın jürekten kutluqlaymız. Taşkentte bilim alıp atırgan, minnet etip atırgan barlıq Qaraqalpaqlı vatandaşlar atınan. Rahmat. Azizler, barchangiz bilsangiz kerak, Oybek siz ham bilishingizni xohlardim. Injigul opa, ana shu aytaylik, barchamiz uchun qadrli va aziz bo'lgan, tanish bo'lgan Piyazovlar sulolasining, ya'ni Aqilbek va Jinizbek Piyazovlarning onalari bo'ladilar. Mana shunday mahoratli ijodkorlarni yetishtirgan ayol bo'ladilar. Studiyamiz doimo mehmon bo'lib kelganlar. Yaxshi keldingiz, Injigul opa. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ijodlarda nima gaplar? Yo'l taassurotlari qanday bo'ldi? Енді таңсаһардан оянып шығып, албетте аңсат емес, соған қарамастан біздердің шәкірттерімізбен біргелікте осы Ассалам Өзбекстан теледастырына келуге асықтық, себебі бүгін байрам, қыс маусымының бірінші күні, не кіріп келген қыс айымыз бір жақсы ай болсын, барлық ұларымызға, қызларымызға бір үлкен қарларды жауап беріп, жаңа жылды жақсы күтіп алайық. Не себеппен осы Қаралпақтылар хақында аз ғана мағлұмат беріп өтпекші едім. Qaraqalpaq tili özü türk tiles qalqlar arasında özünün ülken abrayın ayı tillerden biri bolup hesaplanadı. Ne Qaraqalpaq tilinde 34 harf bar. Qaraqalpaq tilindeki harflerden barlığı aytatın bolsaq 4 etapqa bölüdü. Ilimpazlarımız neke birinci etapta 1928 yılğa şekem Qaraqalpaq tili tikarınan arab alfabesinde jürgizilgen. Soğun ala 1928 yıldan 1940 yılğa şekem Latin alfabetinde jürgizilgen barlıq hüjjetler, edebiyatlar soğunala 1940 yıldan baslap, 1994 yılı geçken Kiril alfabetinde jumıstar alıp barılgan hazırgı vaqtta neke 1 dekabr 1994 yıldan baslap biz Latin alfabetine bütkülleyi ötüp hazırgı vaqtta barlıq edebi jumıslar, barlıq Şarmalar so Latin alfabetinde alıp barıladı. Neke biz bunun juda qoğanışımız Qaraqalpaq tili, oğa da bay tili sebebi bizlerin ata babalarımız sonçama qiyin qıstau jıllarga qaramastan özünün tilin sap halında saqlagan hem köplegen bizler endi dastanşılık önermen şuğulangandan keyin dastarlarımızdın barlığı ağız eki halında atkarılıp sonala ilimpazlar tarafından jazıp alınıp көп қана Қаралпақтың 100 томдық фольклорына енгізіліп, қазіргі уақытта солардан біздің шәкірттеріміз кең түрде пайдаланбақта. Ана келің үнде болмаса, гәп испаты білен дейшеді, шағыртлар білен біргелікте бір ижад намуналардан бір тіңілесек. Әлбетте. Мархамат. Енді бүгінгі келуден мақсатымыз, ана тіліміздің 34 жылдығын байрамын нышалау үшін келдік қой, соның үшін де біз Өзбекстан қаһарманы, ұлы шайыр атамыз Ибрагим Юсуфтың жазған ана тілім хақындағы қосығы намасын шәкірттеріміздің бірі Ерсіпай Асқаров жазған осы қосықты бірінші атқарып берсек. Мархабат, ештеміз. Thank you.
Aferin. Juda ham güzel icra oldu. Kostingimizdan. Juda ham judayam chiroyli kiyimlaringizni kirishlaridan tomosha qilishni boshladim. Barchamizga xos va mos bo'lgan ranglarni tanlabsiz. Juda ham güzel. Endi esa Injigulopa bir savol bermoqchiman. Juda ham ko'plab shogirdlarni yetishtirib chiqargansiz. Bu shogirdlaringiz ko'plab tanlovlarda qatnashgan ekan. Shu haqda ham gapirib o'tsangiz. Albatta. Yine de Taşkent kalasına gelip sonunda bir gün Rajaviyatındağı Özbek Milli Maqam Müzika Sanatı İnstitutu'na uqa kuruda ansat emes. Soluşunda bizim şakırtlarım sami vaqtta barlıq tanlalara qatnasıp özümüzde bolıp atırgan əsresemdeki jaqın arada köplegen qalqaralıq tanlalara qatnasıp geldi. Su jerde oqıp bilim alıp atırgandan juda da quwanışlı bizim şakırtlarım sebebi Taşkent kalasında köplegen barlık bayram konsertlerinde özlerinin belsenesi Qarqalpaq milli qosıqlarımen çıkıp tamaşa gölerinin alqışlarına miyasa bolıp atırıptı. Əsiresi köplegen şet memleketlerge de çıkıp olardağı tınlaşılardı da özlerinin qosıqlarımen tan kaldırıp gelmekte. Neke ustazlarına da rahmet aytamız su institutta bizler üçün barlık şaraitler jaratılgan. Əsiresi bizlerde dastanşılıq jönelisinde kafedramızda Surxondaryo, Qashqadaryo hem Qarezm, hem Qarqalpaq dastanşılıq öneri boyunca okuşlarımız təlim aladı. Neki, bunda da su tül haqqında, neki, her kimin özünün tülleri var, onların ağız ekü dörütken dastanları var. Onlarda bizler hürmet etemiz bir-birimizden üyrengen dastanlarımızdan, onlardan köplegen nərselerde üyrenuge hareket etemiz. Neki, şakirtlerinin özleri айтып береді деп ойлаймын. Өздерінің барған жерлері хақында, тасвирлері хақында. Азада, сенен бастасақ бола ма? Әуелен бар, ассаламу алейкум. Аха, ва алейкум ассалам. Шашмай отырсыз ба? Рахмат, рахмат. Сол институтқа студент болып келгеннен бастап, шет елдерде көп өзімнің концерт дәстүрлерімді беруге мәссар болдым. Атап айтатын болсам, Германия, Бельгия һәмде Нидерландия қалаларында өзімнің сол жеке концертімді беріп, ол жерде Қарақалпақ халық дастандарынан, халық қосықларынан һәмде сазларынан да атқарып, концерт бердік. Ол жерде тыңлаушылар жүрді, жақсы қабыл етті. Өздерімізде бір hayajan boldu. Endi sonda da biraq jaqsı qabul qılam eken degen sorawlar menen bargan edik, biraq jaqsı tasurratlar menen qaytdıq. Jäne de Fransiya qalasında Kan festival, kino festivalına da bardık. Bol jerde de sol Özbekistan pavilyonunda Qarqalpaq Özbek milletinin milli mirasların körsettik. O jerde de baqtışılıq önerlerin körsettik. Jäne de jaqında gana Estonia hem de Finlandiya qalalarında da жеке концертлерімізді бердік. Ол жерде де жақсы қабыл етті. Сол Қарақалпақ халқының милли мирасы болған бақшылық өнерін және де танытуға өз үлесімізді қостық. Наңқадар көзал, наңқадар көзал. Яқшы, сізді әші қандай яңгеліктер? Мен, ассалам алейкум, әйбеден бар. Уалейкум, ассалам. Мен негізінде музыка мектебінде, хам мәдениет мектеплерінде Гыржек саз аспабында, бұл саз аспабында, жеті жыл давамында оқығам. Дебора өзі бірінші сынғынан бастап менің шәкіртім. Ана. Судары жеке шекім әзір елі алып театырман. Қызым десем де болады. Қазірде сол Юнус Раджаби атындағы Өзбек Милли Музыка институтында бақшылықтан ұстазым Динара Нұрадиновадан сабақ алып атырпан. Сонымен бір қаталды Гыржек саз аспабынан ұстазым Инжигүл Сабыровадан тәлім алып отырмын. Көплеген Самарқандта болып отырған барлық симпозиумларға қатынасып, енді өзін шетелге тайярлап отырды. Құдай қаласа. Рахмат, сіздерді нима дейді? Хәлі ижади ұтықтарыңыз алдында, ойлаймын, мен шундай ұстаз билан сіз хәлі катта-катта марраларны қолға киритасыз. Әзіз телетамошабинларымызға біз дастур бошида бір савол бергандик, жавобларини келишни бошлаган. Агар рухсат берсанглар, мен тезгина жавобларни ва салом-табрикларни ўз эгаларига етказаман. Ассалому алейкум, ассалом Ўзбекистон кўрсатув ижодкорлари. Мен Бухородан Шахзодаман. Бугунги саволнинг жавоби футбол ҳаками дебдилар. Шахзодахон, жавобни қабул қилдик. Ассалому алейкум. Дилором Қуронбоева. Қарақалпоқистон Республикаси 50 қала тумани Qurbonboy va Dilorom man. Futbol hakamlari
yurttaşlarımızga, qoraqalpoqliklarga salom debdilar. Sağ bolasizlar. Assalomu alaykum. Bugungi savolning javobi futbol hakamlari Samarqand viloyati Nurobod tumani Saxoba qishlog'idan Usanov Abduaziz debdilar. Shu bilan birgalikda Guliya yangamni 1-dekabr tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Uzoq umr tilaymiz. Bugun nafaqaga chiqyaptilar deb jiyaningiz Oybek, Dilorom va opangiz Gulora aya debdilar. Biz ham tabriklaymiz. Javob esa futbol hakamlari Mardonov akkauntidan kelgan. Assalomu alaykum. 2 soat taqib yuradigan kasb egalari bu albatta futbol hakamlari debdilar. Samarqand shahridan Mirzohid Hamrayev. Assalomu alaykum. Hurmatli va qadrli assalomu O'zbekiston ijodkorlari, qish faslining birinchi kuni barchangizga muborak bo'lsin. Tursunqul va Feruza Nuriddin qiz 12 yoshga to'ldi. Muchal yoshing muborak bo'lsin. Kelajakda ilohim ishlaringa baraka bersin. Oilamizni doim nurlarga to'ldirib yurgin deyishdi. Xosiyat akang, Diyorbekjon, Ilhomjonlar debdilar. Menda ham buni qarangki, juda ham ko'p javoblar va tabriklar bor ekan. O'qib eshitiraman. Salom, yaxshimisiz? Men Marvaridni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Tojikiston Sojina qishlog'idan Mumtoz begimman debdilar. Javob esa futbol hakami debdilar. Assalomu alaykum. Bu savolning javobi futbol hakamlari debdilar Qayumov Abduxalil. Assalomu alaykum barcha ijodkorlarga, sizga ham salom. Buxorodan salomlar bo'lsam, bu javobning hakamlar deyishibdi. Xo'p, keyin shu bilan birgalikda mana bu tabrikni bizga muxlisimiz Jo'raqul Tursunov yo'llabdilar. Bugun xonadonimizda bayram, yangi turmush o'rtog'im Gulnoraxon, ya'ni turmush o'rtog'im Gulnoraxon Bahromovani tug'ilgan kuni, ularga oilamiz nomidan uzoq umr, sıhhat salomatlik, mustahkam sog'lik tilaymiz. Birgalikda farzandlar rohatini ko'raylik. Jo'raqul Tursunov, Dinov tumani yangi qishloq mahallasidan debdilar. Biz ham tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Birgalikda doimo umr guzaroqlik qilish nasib etsin. Ana endi to'g'ri javob 2 soat taqib yuradigan kasb egalari bu futbol hakamlari edi. Futbol hakamlari deb javob yo'llagan barcha muxlislarimizni olqishlab qo'yamiz. To'g'ri javob shu edi. Azizlar, mana shunday ko'tarinki kayfiyatda ko'rsatuvimizni davom ettiramiz va bugungi barcha o'z tavallidlarini nishonlayotgan azizlar uchun ajoyib bir tuhfamiz bor. Injigulopas qizlar, sizlardan yana bir ijroni tinglasak. Endi bizlar hozir 40 dastanning yeng bir sol qahramoni Gulayimning kelbet haqida bir qo'shimiz bor edi. Soqosta atqarib bersek barliq qo'llarning iyelerini. İcranı başlaşıngızdan aldım. Biz yurttaşlarımız bilan xayrlaşıp koyamız ve anındaki mazza qilib sizin dostlarınızın tinglashga fırsat bo'ladi. Azizler, mana şu yakın bir saat içinde sizge yaxshi kayfiyat ulaşa olgan bo'lsak, biz o'zimizni benihoyat xushnud his etamiz. Kuningiz yaxshi o'tsin. Azizler, o'zingizni biz uchun ehtiyot qiling. Marhamat, icranı tinglasak. Kırgın canlar kirbetin
Ашықпастан қыржыл қамал болса да, Аққал жүзі айтса өзін берген. Ақ яуры, амауны, яр яуры, Аққал жүзі айтса өзін берген. Yana bir bora sizlarni xush ko'rdik studiyamizda. Doimo mana shunaqangi yangiliklar, yutuqlar bilan sizlarni yana studiyada ko'rsak mamnun bo'lamiz deymiz. Rahmat. Doimo ijodiy zafarlar tilaymiz. Injigul opa mana shunday mahoratli shogirdlarni yetishtirishdan charchamang. Sizdan yana bir ijod bahslarini kutib qolamiz. Studiyamizda barchangizni ko'rganimiz yana bir bor xursandmiz. Aziz muxlislar, keyingi diydor qadar o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishguncha. Rahmat.